Tahir Nazarov degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla. Rus tilida bir kitob o'qigan edim. Priznaniya angliskiga shpiona degan. U kitobdagi voqea vahabizm to'g'risida. Agar siz ham o'qigan yoki eshitgan bo'lsangiz, shu voqea realni bo'lganmi deyaptilar. U Priznaniya angliskiga shpiona degan kitob, siz o'qigan kitob va buning janrida juda ko'p kitoblar yozilgan. Ularning eng zamonaviylaridan va o'sha paytlardagi bundan 100 yil oldingi kitoblarigacha ko'p hodisa voqealarini reallari bor, to'qimalari bor, ba'zilari bo'rttirilgan, ba'zilari qo'shilgan. Siz aytayotgan o'sha Angliya razvedkasini e'tirofi bor. Angliya razvedkasining e'tirof qilgan e'tiroflari bor. Angela o'sha siz o'qigan kitobdagi odamni nomi Sheyx Ahmad bo'lib musulmon bo'lgan, Saudiyada musulmon bo'lib tafsirlarni yozgan u odam keyinchalik. O'g'li ham shunaqa razvedkachi bo'lgan, uni o'g'li ham shu ishlar bilan shug'ullangan. Va ular o'sha Usmoniy xilofatni ag'darishlik uchun Angliyani Mi-6 ya'ni maxsus xizmatlarining katta qismi Saudiya atroflarida, Misrda, Iordaniyada, Suriyada, Liviyada juda ko'p joylarda faoliyat olib borgan. O'sha faoliyatlarida bular ko'pchilikka e'tirof qilgan. Albatta, Sulton Usmoniy sultonlikni ag'darishlik uchun yangi ideologiya sifatida Muhammad ibn Abdul Vahhab rahimahullohning qarashlarini qonuniylashtirishgan va unga Saud oilasini saltanat marosida ishontirishgan, ko'ndirishgan. Falastinda Husan Sharif degan odamga va'dalar berishgan, uni o'rniga seni xalifa qilamiz deb. Bu yoqda Otaturk bilan ancha o'rtada muammolar va ular bilan kelishuvlar bo'lgan, Lozan shartnomalari bo'lgan. Bir qancha Kibris masalalari katta siyosiy o'yinlar bo'lgan. U siyosiy o'yinlar ichida o'sha Angliyaning shpionlari, ya'ni razvedkachilari juda katta ishlarni qilishgan. Ba'zi bo'rttirilgan narsalar bo'lishi mumkin, lekin umumiy ma'noda islom ummatini parchalash, oralariga ixtilof e'tiqod ma'nosida, islomiy tushunchalar ma'nosida ko'p istiroblarni solishgan nisbatan haqiqatlari bor. Endi yangilari bor. Yangi yozilgan kitob. Bu Graham Fuller degan odamni Islomsiz dunyo degan kitobi bor. Graham Fuller. Bu odam Amerikaning CERU'sida katta bir mansabdagi odam bo'lgan, tashqi ishlar masalalari bo'yicha maslahatchilardan Turkiyada elchi bo'lib ishlagan. Turkiyaga shu tashqi ishlar masalalari bo'yicha kelib ishlagan. Va hozir, mana hozir real 2019 yil, mana shu bugungi kunlarda Graham Fullerni Turkiya MIT tashkiloti, Milliy istixborot tashkiloti qidiruvga bergan. Ma'lum bir qancha jinoyatlar bilan uni ayblashgan, josuslik, ko'p narsalar bilan. Bu odam hozir Amerikaga qochib ketgan, faoliyatini tugatgan, lekin kitoblar yozgan. Bir qancha kitoblari bor. Nima uchun Turkiya degan kitobi bor, yana boshqa kitoblari bor va Islomsiz dunyo degan kitobida o'sha salafistlar, ya'ni salafizm, vahobizm deyilyapti hozir, Muhammad ibn Abdul Vahhab aqidasini qo'llab-quvvatlaydigan mazhabsizlikni, eng katta ma'nodagi mazhab kerak emas bizga, hadisdan olaveramiz degan tushunchadagi odamlar bilan billa ishlayapmiz degan kitobda. Ular bizga eng yaxshi yordamchi degan. Amerikaning qarshisida eng xatarli kuch sunniylar degan. Ahli sunna val jamoa ya'ni. Ahli sunna val jamoalarning dunyoda eng kuchli davlatlardan biri Turkiya. Shuning uchun Turkiyani ustida katta o'yinlarni davom ettiramiz degan. Islomsiz dunyo kitobida. Graham Fullerni bu Qashqirlar makoni Pusu degan kino bor. Pusuda Aaron Feller degan obrazda jonlantirishgan. Aaron Feller o'sha Graham Fuller hayotdagi haqiqiy inson. U Amerikada hozir yozing
Google'ga Graham Fuller İslamsız Dünya deng, onun İngilizcesi var. Rusçaga tercüme qilingan yo bilmiyman. Türkçesi var benimce. Türkçaga tercüme qilingan. Bu kitapta o'sha priznaniye Angliskaya şpiyonanı zamonaviysi hozirgi kundagi Amerikaning maxsus xizmatlari qanday ishlarni olib borayotganligini ochiq-oydin ko'rsatgan. Alloh subhanahu va taolo bu o'yinlarda islom ummatiga o'zi najot bersin, nusrat bersin.